assalomu alaykum aziz yurtdoshlar bugungi avtotexno kanalimizga xush kelibsiz bizlar bugun android telefonlarni iphone o'n bir launcherini qo'yib iphone ko'rinishida obrazda qilamiz birinchi bizlar play marketga kiramiz play marketga kiramiz fone 11 bir launcher Uh, her, her counter. mana bu chiqadi mana bu so'z mana bu mana bu chiqadi shu so'zga uh, bosamiz u mana bu programma chiqadi menda borligi uchun ochishni bosaman e, avval ochishimizdan oldin parametr uh, nastroykaga kirib foydali imkoniyatlarga kiramiz va oxirida iphone 11 launcher deb yozilgan o'chirilgan buni bizlar yoqib qo'yamiz chunki yaxshiroq bo'ladi chiqib ketmaydi o'sha programmadan har e, doim turadi agar bu launcherdan chiqishingizdan oldin shuni o'chirib keyin chiqsangiz maqsadga muvofiq bo'ladi keyin bizlar endi boynagi programmamizga kiramiz mana bu programmaga mana bu programmaga kiramiz keyin kirganimizdan keyin birinchi ana shu narsa chiqadi bizlar ok enable ni bosamiz lekin menda bu funksiya ushbu qurilmada ishlamaydi shuning uchun men skip ni bosib o'tib ketaman xohlasangiz siz android obrazida qilasiz xohlasangiz iso obrazida qilasiz iphone obrazida qilasiz siz shuni xohlasangiz shuni bosasiz buni bossangiz bunday qilsangiz bu bo'ladi keyin get started ni bosamiz mana iPhone bo'ldi telefonimiz iphone holatiga o'tdi mana iphone launcher ni qo'ydik mana bu narsa o'zi niki, bunday bossamiz masalan bu bu Kiyin mana buni bossak bunday skrashot qiladi u keyin bizlar mana yorug'ligini pas qilamiz baland qilamiz ogvozni baland qilamiz pas qilamiz shunday qilib bajaramiz agar shunday qilsangiz iPhone obrazida bo'ladi video sizga yoqqan bo'lsa layk like, bosing kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying yangi yangi videolarimizni birinchilardan bo'rib ko'rasiz qo'ng'iroqcha tugmasini bossangiz bugungi videoyimiz o'z nihoyasiga yetdi e'tiboringiz uchun rahmat azizlar